Kızım gel. Gel oğlum. Bu do'ppini men senga atab tikdim qizim. Do'ppi o'zbek xalqining milliy bosh kiyimlari bo'ladi. Xalqimiz kiyimlarining ichida keng tarqalgan kiyimlardan biri bo'lib hisoblanadi bu. Buni o'rni bo'lak bo'ladi. Bu kundalikda turmushda kiyilgan do'ppilardan bo'ladi. Do'ppi tikish bu san'ati qo'ldan qo'lga, avloddan avlodga, onadan qizga meros bo'lib o'tyapti. O'zbek milliy do'ppilarimiz milliy madaniyatlarning bosh kiyimlaridan bo'lib, ajralmas kiyimlardan bo'lib turadi. Do'ppi tikish bu chetlari atlas, baxmal, ipak, zarlardan tikilgan bo'ladi. O'zbek xalqimizda do'ppilarni 2-3 yoshlardan boshlab kiygan, 4-5 yoshlarda esa sochlarini o'rib kiyishgan. Hozirgi paytlarda qizlarimiz bu do'ppini kundalikda kiyishga odatlangan. Yosh kelinlarimiz kiygan hozir. Qizim bu do'ppini 4 tomoni bo'ladi. Bir tomoni havo, ikkinchi tomoni yer, uchinchi tomoni osmon, to'rtinchi tomoni suv degan ma'noni anglatadi. Bu do'ppilar asosan baxmal, ipak, zar, tosh shulardan tikilgan bo'ladi. Bu kiyimlar o'zbek xalqining milliy kiyimlarini o'ziga xos xususiyatlari bilan ajralib turadi. Qadimiy kiyimlardan bo'lib keladi. Bu o'zbek kiyimlari ikkiga bo'linadi. Erkaklar va ayollarga kiyimi bo'lib bo'linadi. Erkaklarning kiyimida esa belida belbog'i bo'ladi. Do'ppisining uchi uchuqroq bo'ladi. Kim ayollarning do'ppisiga qaraganda. Ayollarning do'ppilari bo'lsa, chetlarida toshlar bilan, bezak, to'qima iplar bilan tikilgan bo'ladi. Bu do'ppilarni uchlariga ukkilar taqilgan, til ko'zlardan saqlasin deb burungi kelaqan opalarimiz bularni barini qo'lda tikishgan. O'zimizning Qozog'istonda ham har xil millatlar bor. Shu millatlarning ichida hamma millatning o'ziga yarasha kiyimi, o'ziga yarasha bosh kiyimlari bor. Bizlarning kiyimlarimiz hammasi mana shu do'ppi, chopon shular bilan ajralib o'zbekligimizni ko'rsatib, milliy o'zbek bo'lib chiroyli bo'lib turadi boshimda. Mana shu do'ppilarni senga tikdim qizim. Endi bir mana shu do'ppi bilan bir chiroyli menga raqsda tushib. Qo'llarni ko'tar, kulib o'yna.